Azizlar, bugungi suhbatdoshim Toshkentdan Bahrom Rajabov, siyosiy iqtisodchi Bahrom Rajabov bilan bugun biz dunyo bo'ylab neft narxlarining negativga tushib ketishi, ya'ni noldan ham tushib ketishi va bu O'zbekiston iqtisodiga va O'zbekiston neft sanoatiga bilvosita yoki bevosita qanday ta'sir qilishi mumkinligi haqida va siyosiy ahamiyat haqida gaplashamiz. Bahrom, o'zi avvalo tushuntirib bersangiz, nima uchun neft bu qadar tushib ketdi narxi? Assalomu alaykum yana bir bor, Ibrat aka, katta rahmat BBC'ga yana intervyuga taklif qilganingiz uchun. Demak, savolingizga qisqa javob shunday iboratki, ikkita asosiy sabab. Bu yerda birinchisi albatta, demak, koronavirus pandemiyasi, barchani hozir xabari bor. Aytarib o'tirish ham shart emas, global iqtisod ham to'xtagan. Deyarli dunyoning yarmi karantinda o'tiribdi. Bu demak ongli ravishda, ya'ni iqtisodni o'chirib qo'yish degan bir ma'noni ham keltiradi. O'chirib qo'yilgan iqtisod. Shuning uchun albatta global iste'mol ham pasaygan, aynan neftga ham, yoqilg'i moylarga, yoqilg'i boshqa umuman materiallarga, asosiy neftga, demak, iste'mol, global iste'mol pasaygan, juda ham keskin pasayib ketgan. Birinchi sabab shu. Aynan iste'molchilar, masalan, yirik importyorlardan bu Xitoy va Hindiston, ikkita katta iqtisod va katta mamlakat ularda va umuman butun dunyoda aynan iqtisodiy muammolar, retsessiya, inqiroz sabab shu global iste'molni keskin tushib ketishi birinchi sabab. Ikkinchisi, albatta, biz hozir WTI Nava haqida gapiryapmiz ko'proq va umuman 21 aprelda dushanba kuni ro'y bergan ko'proq texnik o'sha sabablarga ko'ra moliyaviy bozorlarda, birjada ro'y bergan narx o'zgarishi aynan futureslarga bog'liq. Futures bu albatta bir spekulyativ, bu moliyaviy bir instrument. Aynan shu yerda texnik bir ko'rinishda aynan biz ko'rgan, hozir endi tarixiy deb atalayotgan neft narxi emas, u neftni o'sha futures narxi juda ham keskin tushib ketishi, minusga ketishi aynan AQShda ko'proq o'sha Oklahoma shtatida juda katta bir neft ombori, neft xabi bor. Cushing degan joyda, o'sha yerda aynan xabarlarga ko'ra 76 millionlik, demak, omborni zaxira joylari bor edi. Undan 55 millioni bo'ldi egallangan. Bu degani joy qolmayapti. Lekin neft ishlab chiqarish baribir davom etyapti. Hattoki OPEC plusni ham kelishuviga qaramasdan baribir, demak, neft qazib chiqarish o'sha templada qolgan. Demak, bir tomondan iste'mol tushgan, lekin demak, talab tushganu, lekin neft qazib olish tushmagan, templari tushmagan. Shu sababli albatta shu neft omborlari deyarli to'lib qolgan. Shuning uchun aynan may oyiga ko'rilgan futureslarda 21 aprelda aynan ma'lum bir nimalar futureslar yopilmagan, taxminan 10%. Shuning shu sababli aynan joy yetishmasligi neft qazib oluvchilar uchun qazib olishni to'xtatish yoki qo'shimcha neft omborlarini topishdan ko'ra aynan shu bor neftni sotish afzalroq iqtisodiy tomondan. Shuning uchun aynan futureslarga narxlar ham tushib ketgan. Futures deganda bu ya'ni kelajakdagi kontrakt tushuniladi, shundaymi? Kelajak uchun kontrakt. Futures kontrakti ham deyiladi bu. Futures kontrakti aynan may oyida bajarilishi kerak bo'lgan kontraktlarga, demak, treyderlar albatta shu kontraktlarni yopolmaganligi sababli demak, neft narxi pastga tushib ketgan. Siz aytayotgan texnik muammolardan tashqari oddiy jismoniy buni sababi ham bor, izohi ham bor. Demak, o'sha aynan neft ko'p ishlab chiqarilgan, juda ko'p miqdorda va ishlab chiqarilishda davom etavergan, talab kamaysa ham ishlab chiqarilishi davom etavergan va oxir borib uni jismonan saqlash uchun ombor yetishmay qolgan. Shundaymi? Shunday izohi ham bor. Aynan
aynan shu izoh ikkinchi izoh bo'ladi va aynan shu joy yetishmovchiligi neft omborlarida aynan biz gapirayotgan hozir futuristdagi o'zgarishlarga olib kelgan. Endi bu WTI navi deyapmiz, Amerikadagi neftni. Nima uchun uning dunyoga ta'siri bor? Chunki dunyo xalqaro miqyosda ishlatiladigan navi bu Brent crude oil deyiladi. Brent navi, to'g'rimi? Rossiya sotadigani Urals, Urals deyiladi navi. Urals. Buni WTI ning narxi tushib ketishining dunyoga qanday ta'siri bor? Dunyo neft bozoriga. Bu yerda fikrlar turlicha, tahlilchilar, iqtisodiy tahlilchilar, moliyaviy tahlilchilar bu yerda har xil fikrlar bildirishyapti. Avvalo albatta fikrlardan bittasi WTI navi mana shu bozorga aynan bozorda talab bo'lmaganligi sababli aynan shu kotirovkalar o'zgarganini ko'rsatsa, bu vaqtinchalik bir narsa. Albatta, masalan, avvalo global iste'mol yana tiklansa, karantindan mamlakatlar chiqa boshlashsa, asosiy, demak, import qiluvchi neft mahsulotlarini import qiluvchi yirik iqtisodlar chiqa boshlashsa, yana demak, iste'mol tiklana boshlaydi, boshlanadi va WTI navga ham demak yana talab osha boshlaydi va neft narxi yana osha boshlaydi degan bir fikr bor. Ikkinchi fikr shundan iboratki, aynan masalan AQShni olsak, AQShda karantin davom etyapti va kutilishlarcha yana kamida 3 hafta juda ham keskin choralar ko'riladi. Bu degani AQShni iqtisodi ham albatta talofat ko'radi, albatta retsessiyaga uchraydi va uning tiklanishi baribir ma'lum bir vaqtni oladi va demak, agar global iste'mol kuchaymasa, tiklanmasa va masalan import qiluvchi mamlakatlarni iqtisodi ham tez tiklanmasa va shu bilan birga AQSh iqtisodi ham tiklanmasa, tez tiklanmasa, lekin kutishlar shuni ko'rsatyapti. O'shanda demak bor neft omborlarida bor neft mahsulotlari ham tez sotilmaydi va biz iyunda ham aynan ma'lum bir xuddi shu biz kuzatgan texnik holatni yana kuzatishimiz mumkin degan fikr ham yo'q emas. Bu gaplarda ham albatta jon bor va umuman olganda AQSh iqtisodiyoti bir necha kun avval ham kuzatdim, baribir bozorlar ko'proq pozitiv holda, demak ko'proq aynan ko'riladigan choralar iqtisodga ham foyda keltirishini ko'rsatib turibdi. Demak, ko'proq optimizm bozorlarda bor va albatta boshqa makroiqtisodiy AQShdagi makroiqtisodiy qandaydir muammolar bo'lishi mumkin, lekin umuman olganda optimizm kuchliroq va bilasiz, bozorda endi ko'proq demak treyderlar ham albatta aynan shu kutishlarga qarashadi va umuman kutishlarga qarab albatta neft narxini ham belgilashga bu ta'sir etadi. Kutishlar hozircha pozitiv, lekin baribir aynan shu xavfli borligi, karantin hali choralari mutlaq olib tashlanmaganligi va AQSh iqtisodi juda dunyo iqtisodi uchun muhimligi, shu bilan birga Xitoy, Hindiston va boshqa yirik Yevropa ittifoqida ham yirik iqtisodlar hozircha retsessiyada ekanligi albatta jahon iqtisodiyoti uchun negativ holat va kutishlar hozircha aynan shu retsessiya bilan aynan neft mahsulotlariga, neftga bo'lgan narxlarni birga bir bog'lasak, kutishlar ko'proq albatta yana demak o'sha negativ narxlarga qaytib kelishimiz mumkin degan fikrlarga borilyapti. Bu yerda ikkita yo'l ibrat aka, ikkita yo'l ko'rilyapti tahlilchilar tomonidan: yoki karantin choralari bekor qilinadi va demak iqtisodlar tiklanib ketma-ket biz iqtisodiy o'sishni ko'ramiz va demak neftga talabni oshishini ko'ramiz, yoki neft narxi yana nima deydi eng oxirgi quy nuqtasigacha borib u yerdan keyin yana baribir o'sishni boshlaydi va ko'proq kutishlar shundan iboratki ikkinchi ssenariy bo'lishi mumkin, chunki yaqin 3 hafta 1 oyda hozircha
demak, masalan, AQShda ham xuddi shunday, boshqa yirik mamlakatlarda, iqtisodlarda ham shunday karantin choralarini olib tashlash hozircha kutilmayapti. Endi pandemiya kecha boshlangani yo'q, ancha bo'lib qoldi va boshqa xalq agar AQShni o'zidagi karantinni hisobga olmasak, o'sha lockdownlarni hisobga olmasak, dunyo bo'ylab u davom etib, undan ancha avval boshlanib davom etayotgandi. Nima uchun Amerika Qo'shma Shtatlarida hukumat yoki neft ishlab chiqaruvchi kompaniyalar mana shu o'zini tayyorgarligini oldindan ko'rmadi va o'zidagi ishlab chiqarishni qandaydir modifikatsiya qilgani yo'q va o'sha ko'lamda ishlab chiqarishni davom etavergan, keyin ombor, ya'ni uni saqlash uchun joylar yetmay qolishini bilsa ham davom etavergan. Nima uchun mana shu narsaga tayyorgarlik ko'rilmagan? Nahotki shuni ular oldindan kutishmagan yoki bashorat qilishmagan? Menimcha, Ibrat aka, albatta bashoratlar bo'lgan, prognozlar bo'lgan, kunlik, demak, aynan ishlab chiqarish qancha bo'lishiga qarab, man talab qancha bo'lishiga qarab, aynan treyderlar ham birjada ko'rishadi. Futureslar mana ko'rib turibmiz, hozir biz o'sha maydagi bo'ladigan kontraktlarda ko'rdik aynan texnik o'sha o'zgarishlarni va umuman o'sha futureslar narxi pasayib ketishi va yana iyundagisiga ham agar shu global iste'mol tiklanmasa yana shu ahvolni ko'rishimiz mumkin degan albatta taxminlar bor. AQShga kelsak, albatta bu yerda yana shu juda ham oddiy bir tamoyil bozorda taklif bor, talab bor. Taklif bor ekan, albatta talab ham shunga talab ham bo'ladi. Va menimcha biz ko'rayotgan hozir vaziyat bir antiqaligi shundaki, bu yerda AQSh bo'ladimi, boshqa masalan qazib oluvchilar bo'ladimi, ular ko'proq aynan iqtisodiy bir samaradorlikni ko'rishadida. Hozir nima uchun narxlar, demak, shu kotirovkalar futureslar bo'yicha ham pastga tushib ketdi? Chunki shunaqa nuqtaga kelindiki bozorda, aynan demak, qazib olishdan ko'ra yoki saqlashdan ko'ra shu neftdan voz kechish hozir iqtisodiy iqtisod tomonidan, hisob-kitob tomonidan samaraliroq bo'lib chiqyapti. Aslida neftni o'zi bir fizik bir hajmi yoki qazib olishi to'xtatilmagan. Yana bitta jihati bor, bu yerda treyderlar va umuman birjadagi spekulyantlar bo'ladimi, albatta xabarlarga tayanishadi va ko'p xabarlarni ba'zida o'ylab chiqishadi ham. Masalan, boshqa bir qarash bor bu yerda. Men hozir o'sha Cushingda, Oklahomada masalan joy yetishmovchiligini neft omborida aytib o'tdim. Boshqa bir fikr borki, bu hammasi bir to'qima, bir gaplar. Aslida bu manipulyatsiya qilish uchun bozorni ko'proq spekulyatsiya uchun qilingan bir xatti-harakat bo'ldi degan fikrlar ham yo'q emas. Chunki aslida masalan Yevropada olasizmi yoki AQShda olasizmi, baribir neft yetkazib berish to'xtagani yo'q va aslida neftni narxi ham albatta minus darajalarga tushgani yo'q. Bu yerda to'g'ri tushunish kerak, futuresda biz ko'rgan texnik o'sha ko'proq o'sha moliyaviy instrumentda ko'rilgan minus bu aslida, demak, neft narxi minusga tushgani degani emas va yetkazib berish ham davom etyapti va ba'zida mana bu ko'proq kutishlar bo'ldida, 55 million barrelga yetdi, lekin yana 76 million barrellik bir hajm, umumiy hajm Cushingda bo'lsa agar, bu yana kutishlar, demak hozir shu templada davom etsa neft qazib olish, demak o'sha neft xabi ham, Oklahomadagi neft xabi ham to'lib qoladi degan bir kutishlarga asoslangan. Aynan o'sha kontraktlar bo'yicha, futures kontraktlari bo'yicha yopilgan kelishuvlar yopilmay qoldi. Shu bir bu texnik, bu ko'proq bozorlarda bo'ladigan, ko'p bo'ladigan vaziyatlar.
lekin bizda ko'proq bu vaziyatimiz biz kuzatgan 21 aprelda kuzatgan vaziyat bu haqiqiy bir nechta omillar bitta nuqtada kesishib shu bir ahvolga kelib qoldik chunki pandemiya sabab albatta global o'sha iste'mol ham yo'q edi. Demak, sotilmay qolgan neftni ham treyderlar o'ziga olib qolmaydi, sotish kerak yoki aynan demak, zarar ko'rgan iqtisodiy zarar ko'rgani haqida fiksatsiya buni qilish kerak. Bu holatda aynan boshqa sotuvchilar, sotib oluvchilar yo'qligi chunki Xitoy yoki Hindiston ularga neft kerak emas edi yoki boshqa mamlakatlarga kerak emas edi. Shuning uchun aynan neftdan voz kechish amaliyoti qo'llandi. Bu bilan shuni men xulosa qilib aytmoqchimanki, aynan vaziyat vujudga kelmagunicha baribir bozorda shu iqtisodiy samaradorlik talab borligiga qarab yetkazib beriladi, qazib olinadi. Chunki neftni masalan qazib olishni to'xtatish yoki yana super tankerni sotib olib, unga masalan undan yana neft zaxirasini yaratish bu qimmat. Bu masalan vaziyat shunga olib kelmasa, shu masalan biz inqirozli bir vaziyatga duch kelib qolmasak, buni hech kim masalan qilmaydi. Va hozir ham ko'rib turibmiz, hech kim qo'shimcha zaxiralarni sotib olayotgani yo'q, chunki bu qimmat yoki qazib olishni ham to'xtatayotgani yo'q butkul. Albatta qanaqadir qisqarishlar bo'ladi, lekin to'xtatgani yo'q. Ko'proq shu narxni kerak bo'lsa ustiga o'sha pul qo'yib sotib olish uchun shu komissiyani pulini berib sota boshlayapti. Odamlar mana bu vaziyatni biz ko'ryapmizda. Bahrom, aytingchi endi O'zbekistonga ta'siriga kelsak, O'zbekistonga mana hozir Rossiya orqali ta'siri bo'lishi mumkin. U yerdan bizga ko'p bizning migrantlarimiz, u yerda ishlayotgan o'zbekistonliklar pul jo'natmalarini qilishadi. 4 milliard deyildi o'tgan yil. Mana shulardan tashqari yana qanday bilvosita ta'siri bo'lishi mumkin O'zbekistonga? Buni ham aytsangiz bo'ladi, agar batafsil aytaman desangiz va boshqa ta'sirlari ham bormi iqtisodimizga va aynan neft sanoatiga ham, O'zbekistondagi neft sanoatiga ham va umuman iqtisodga? Birinchi navbatda shuni aytish kerakki, neft sanoatimizga umuman juda minimal bir ta'siri bo'ladi bu o'zgarishlarni. Chunki bizning neft sanoatimiz unchalik demak bozor narxlariga bog'liq emas. Shuning uchun bizda deyarli bu narsa bizda negativ ta'sirlarini sezmaymiz. Bu birinchidan. Ikkinchidan albatta bizning neft zaxiralarimiz hozir yetarli darajada va umuman olganda oxirgi mana neftni neft mahsulotlarini iste'mol qiluvchilarga ta'siri bo'lmaydi. Qolaversa masalan biz taxminlar shunaqa bor, iyullarga agar masalan undan avval karantin choralari bekor qilinsa biz hattoki foyda ko'rishimiz ham mumkin past neft narxlaridan, chunki bilasiz O'zbekiston unchalik neft eksport qiluvchi davlatlar sirasiga kirmaydi. Biz anchagina neftni import ham qilamiz va bu albatta tiklanayotgan iqtisod uchun yaxshi xabar bo'lishi mumkin va biz uchun pozitiv bo'lishi mumkin. Ikkinchidan demak o'zimizni neftimiz ko'proq o'zimizni bozorda sotilyapti va o'zimizni neft qayta ishlovchi zavodlarga berilyapti, Farg'onadagi, masalan Buxorodagi. Shuning uchun bazada neft narxlari oshib ketsa ham biz unchalik sezmaymiz. Buni hozir tushib ketgani, masalan benzinga yoki dizelga unchalik ta'sir etmasligi mumkin. Lekin bor albatta bu yerda boshqa bir sabab bor bizda. Bu ko'proq demak davlat ulushi shu energiya sektorida mavjud O'zbekistonda va raqobatni hozircha bir ideal ko'rinishda raqobat yo'qligi, bu degani aynan energetika mahsulotlariga shu jumladan masalan kerak bo'lgan mana benzinga
dizelga hozircha baribir davlat aralashuvi bo'lgan shu paytgacha narxlarni belgilashda. Lekin asta-sekin mana ba'zi xabarlarga ko'ra 1-maydan boshlab dizelga va benzinga narx belgilashi bekor qilinadi. Masalan, yaqinda 91 navli benzinga ham 3% bu taxminan 200 so'mlik demak hajmda bu narxlar tushgan. Bu benzin naviga bu ko'pmi kammi endi bilmadim, lekin bu holat o'zidan o'zi bu pozitiv holatdir va umuman ideal holat shundan iborat bo'lardiki, albatta energiya sektorida bozor tamoyillariga asoslangan narx belgilansa. Bu albatta ideal holat. Demak, bizning ko'proq muammoimiz mana shu yerda va bu muammo albatta yillar davomida, masalan, energetika masalasida muammolar, tartibsizliklar viloyatlarda, masalan, ba'zi boshqa yoqilg'i materiallardan foydalanish, ba'zida pul bo'lganda ham u materiallarni sotib olish, masalan, ko'mir yoki boshqa yoqilg'i materiallarni sotib olish imkoniyati yo'qligi, bu albatta ko'proq davlat aralashuvi, ko'proq shu energetika sektorini subsidiyalashuvi. 2017-yilda masalan umumiy subsidiyalar hajmi ba'zi ma'lumotlarga qaraganda 5.2 milliard dollarga yetgan edi. Shu subsidiyalarni olib tashlash masalasi bu bir ideal yana bir holat bo'lardi. Umuman olganda aynan qazib olish, yetkazish va taqsimlash o'sha mana shu zanjirda demak davlat ulushini kamaytirish. Ana o'shanda ba'zi yana iqtisodchilarning fikriga ko'ra O'zbekistonda hozir ideal holat, chunki umuman dunyoda ham neft narxlari tushib ketgan, keskin hozir mana shu subsidiyalar olib tashlansa o'shanda iste'molchilar ham sezmaydi. Toshkentda balkim sezishi mumkin, chunki narxlar ko'tariladi ozmuncha, lekin masalan viloyatlarda aynan energiya resurslari bilan ko'proq muammo bo'lgan joylarda bir oz narx oshishi yoki qanchadir ozmuncha narx oshishi hisobiga aynan benzin, dizel va boshqa yoqilg'i mahsulotlari paydo bo'lishi bu yaxshi xabar bo'lishi mumkin aynan masalan O'zbekiston viloyatlarida. Bu demak bir gipoteza desa bo'ladi, taxmin, iqtisodchilarning taxmini va bu taxminlarda jon bor deb o'ylayman. Shuning uchun aynan bu haqda albatta gaplashishimiz mumkin, lekin mana ta'siri mana shunaqa bo'ladi va to'sig'ini ham hozir aytib o'tdim. Bizga unchalik jahon bozorida volatillik narxlarining o'zgarishi uncha ta'sir etmaydi. Ba'zi xabarlarga ko'ra bizni neftimizni ham aynan bozor kotirovkalariga bog'lab qo'yish shunaqa fikrlari ham bor edi, lekin bu bunga menimcha biz hozircha tayyor emasmiz. Shuning uchun ham biz bog'liq bo'lmaganligimiz uchun ham bizda unchalik negativ ta'sirlari sezilmaydi deb bilaman. Neft narxi tushib ketishi allaqachon Rossiya rublini devalvatsiyasiga olib kelgan va umuman boshqa neft qazib oluvchi va yetkazib beruvchi mamlakat Qozog'iston bo'ladimi, tengiz, Ozarbayjon, boshqa. Endi bizga ko'proq Rossiya qiziq, chunki aynan bizning mehnat muhojirlarimiz ko'proq Rossiyadan demak rublda hisoblangan aynan pullarni olib va o'sha monetary remittances aynan shu pul ko'chirmalarini O'zbekistonga ko'chirishadi. Buni hajmi juda yuqori bo'lgan va bu pullar albatta iste'mol uchun ishlatilsa O'zbekistonda boshqa iste'mol bilan ko'proq iste'mol bilan shu uy sharoitlarini yaxshilash. Bu degani uy xo'jaliklariga O'zbekistonga albatta bu Markaziy bank ham aytayapti buni. Albatta bu pullar ishlatilmaydi O'zbekistonda iste'mol uchun va uy xo'jaliklari uchun. Bu yomon yangilik, chunki demak ko'proq kambag'allik oshishiga olib kelishi mumkin bu va umuman iqtisod uchun ham yomon. Iste'mol kamaysa, agar iqtisodni mana shu holda to'xtab qolgan iqtisod qayta ishlatib yuborish qiyinroq bo'ladi.
va yana boshqa sababi ham bor, chunki bu pul ko'chirmalari Amerika dollarlarida hisoblasak taxminan oxirgi ma'lumotlarga qaraganda 6.6 milliard getting deyarli 70% shu Rossiya bilan Qozog'istondan kelyapti. Bu pullar ko'proq bizning O'zbekistonni, demak, торговый баланс deyiladi. Bu aynan savdo balansini xarajatlariga ishlatiladigan pullar edi-da. Bu demak, O'zbekistonda aynan shu savdo balansi yana defitsit bo'lib qolishi ehtimoli bor. Demak, ko'rib turibmiz, mana valyuta bozorida ham o'sha ko'proq bir sakrash bo'ldi, anchagina so'mga ham ta'sir etdi bu devalvatsiya. Rossiya rubl devalvatsiyasi O'zbekistonning so'mini devalvatsiyasiga, o'zi dollarni kuchayishi va so'mni, demak, pozitsiyalarni boy berishi kuzatildi-da. Bunga ham izoh berildi-yu, bu boshqa mavzu, lekin bu ham bir so'mda o'zini pullarini saqlaydigan jamg'arayotgan uy xo'jaliklarga bu albatta o'z jamg'arayotgan pullarni hajm jihatdan pasayib ketishi bu ham yaxshi xabar emas, aynan inqiroz paytida. Demak, yana bir qator bu negativ holatlar bo'lishi mumkin, bo'lyapti ham desa bo'ladi. O'zi Rossiya byudjetida 2020-yil uchun byudjetida neft narxi 20 dollardan bo'lishi belgilangan ekan va demak, hozir neft narxi tushib ketadigan bo'lsa, tushgan bo'lsa, bu demak Rossiyada inqiroz bo'lishi yoki retsessiya bo'lishi muqarrar degani, shundaymi? Bo'lishi aniq. Bir sabablardan biri albatta bu bo'lishi mumkin va umuman olganda aynan rejalashtirib qo'yilgan sarf-xarajatlar endi bu sarf-xarajatlarga pul yo'qligi degani. Ko'p rivojlanish o'sha milliy dasturlari qabul qilingandi siyosiy darajada Rossiyada bu dasturlarga pul yetishmasligi va umuman olganda aynan byudjetni qayta ko'rib chiqish bo'lyapti. Bu hammasi, demak, 2008-yilda Rossiyada rezervlar bor edi. Global inqiroz paytida rezervlar bor edi, lekin hozir bu rezervlar yo'q, mavjud emas. Bu degani albatta Rossiyada ahvol, iqtisodiy ahvol yomonlashuviga olib kelishi mumkin va bu juda ham kutilayotgan ssenariy. Chunki pandemiyaga qarshi kurash hali, demak, pandemiyani o'zi yuqori cho'qqiga, pikka chiqqani yo'q. Rossiyada ko'ryapmiz, bu sonlar oshyapti va ijtimoiy va tibbiy sistemasi, hattoki Moskvada aytish mumkinki shu oxirgi hali nimasida na predeli deydi, shu nimalarda ishlayapti. Bu hammasi, demak, sarf-xarajatlarni talab etadi va albatta iqtisod o'chib qolganda, neft narxlari tushganda va sarf-xarajatlar ko'payganda albatta bu byudjetga ham ta'sirini o'tkazadi va umuman daromadlarni tushib ketishiga ham olib kelishi mumkin va ko'zlangan rivojlanish dasturlarini amalga oshmasligini yo keyingi qoldirish keyingi vaqtga qoldirishlarini qoldirishga olib kelinadi albatta. Bahrom, bir umumiyroq kontekstga qo'yib so'raydigan bo'lsam, yana bir savolni. Bizga O'zbekistondan ko'p savollar kelyapti, dollarning narxi qachon tushadi degan. Mana shunga siz qandaydir bashorat qila olasizmi va buni hozirgi pandemiyaga va aynan bevosita neft narxlariga qandaydir ta'siri bormi? Dollar bilan neft narxlari aynan shu neft qazib oluvchi mamlakatlar uchun bog'liqlik joyi bor. Albatta, bizga kelsak, endi ko'proq o'zbekistonliklarga qiziq bo'lgan savol shundaki, dollar tushadimi yo'qmi? Gap shundaki, dollar bozorda mana bizda ham erkin valyuta o'sha kursi kiritilgandan keyin, shu ma'lum bir liberallashuv kiritilgandan keyin albatta dollar va so'mning narxini bozor belgilaydi.
hozir Markaziy bank ham xuddi shuni aytyapti. Aynan intervensiyalar qilmaymiz, kursni sunniy ravishda ushlab turmaymiz degan gaplarni aniq biz Markaziy bankdan eshityapmiz va ba'zi demak ma'lumotlarga qarasangiz ham aynan shu siyosat olib borilayotgan, shu monetar siyosat olib borilayotganini ko'rasiz. Bu degani dollar o'sishi bu tabiiy narsa va yaqinda aynan kuchli bir sakrash bo'lgani ham bu ham hozir ayon. Taxmin qilish dollar bozori umuman valyuta bozorida bu befoyda narsa desa ham bo'ladi. Hech kim taxmin qilib bera olmaydi ertaga nech pul bo'lishi dollarni. Ba'zi endi keling hali dilettant emas, aynan mutaxassislarni, O'zbekistondagi mutaxassislarning taxminlarini o'qiganman. Bu taxminlarga ko'ra dollar ba'zida 11 ming so'mgacha, 1 dollarga 11 ming so'mgacha, ba'zi tahlilchilar 11600 gacha boradi degan taxminlarni qilishyapti. Lekin aniq hech kim aytib bera olmaydi. Bilganlar albatta, agar bunaqa ma'lumotlarga ega bo'lgan odam bo'lsa, agar u bir zumda milliarder, millioner yoki milliarder bo'lib ketardi. Aynan shu kurslarda o'ynab foyda qilish orqasida. Shuning uchun mana shu nimalarga qarash kerak. Hozirgi kunda endi bilasiz, dollar har hafta Markaziy bank menimcha seshanba kuni kurslarni yengillaydi. Kechagi kursga qarasangiz, bu yana oshgan, unchalik ko'p oshmagan, taxminan 50 so'mga oshgan. Bu kuchli o'sish emas. Hozir banklarda aynan sotuv kursi 10200, sotib olish 10150 bo'lyapti. Shu yerni o'zida ham spread degan narsa bor-da, demak, shu kurslarni demak, mana 1150 va 1200, mana shuni orasi atigi 50 so'm. Bu unchalik katta bir farq emas. Bu spread deyiladi valyuta bozorida. Bu spreadni kichikligi nimani anglatadi? Demak, aynan shu valyutani, dollarni keskin o'zgarib ketishini unchalik taxmin qilishmayapti degani. Demak, unchalik ko'p volatillikka, shu o'zgarishlarga duch kelmaydi. Yevroga qarasangiz, uni spread kattaroq O'zbekistonda. Bu demak, keskin o'sib ketishi umuman o'sib ketish emas, volatilligi yuqoriroq degan bir ko'rinishida, bir shunaqa bir signal, taxmin desa ham bo'ladi. Shuning uchun ma'lumki o'sadi albatta va o'sish bu tabiiy hol. Hozirgi masalan neft narxlari, bizda karantin davom etsa, import hajmi oshmasa, iqtisod tez tiklanmasa, import eksport to'xtab tursa, hozir butun savdo ham to'xtab turibdi-da, bu biz uchun ham negativ bir ta'sirlarga ega, chunki import qisqaryapti, eksport qisqaryapti, valyuta ayirboshlash, investitsion dasturlar amalga oshmayapti, valyuta kirmayapti degani. Lekin Markaziy bank albatta hozir aytyapti, bizda valyuta zaxiralari yetarli, hech qanday muammo bo'lmaydi banklarda deb. Lekin mana bu jihatlarga ham qarash kerak albatta va mehnat muhojirlardan pullar keskin qisqarib ketgani va qisqarib ketishi kutilayotgani, ba'zilar 20% deb aytishyapti, Jahon banki 50% qisqaradi degan taxminlarni demak ilgari suryapti. Shu narsalarga, shu jihatlarga qarasak, albatta yanada davom etsa bu holat, dollar yana o'saverishiga bir qo'shimcha qanaqadir omil bo'ladi bu. Chunki dollar bozorda so'm bilan o'zini bir barqaror bir nuqtasini, ravnovesni bir tsena, o'sha oldi sotdi nimada shunaqa bozorda bo'ladi. Shu nimani, nuqtani topish kerak. Agar hech kim aralashmasa, shu nuqtagacha borgunicha o'sib boradi, keyin stabillashuviga stabil bo'lib qoladi nisbatan va volatilligi unchalik kuchli bo'lmaydi. Bu degani aynan iqtisodimizga ham negativ qanaqadir holatlar bo'lmaydi shu almashuv kursi natijasida. Lekin bu ham
nima deydi, aniq buni aytish qiyin, aynan almashuv kursi, valyuta almashuv kurslari sabab negativ qanaqadir iqtisodga qanaqadir ziyon yetyapti deb. Ko'proq ziyon inflyatsiyadan bo'lishi mumkin. Uni inflyatsiyani jilovlash uchun Markaziy bank monetar siyosatini olib boryapti. Uni e'lon qilib ham qo'yishgan, bu inflyatsionniy targetirovaniye deyilyapti. Aynan 14-15% deb menimcha aytilyapti. Hozir shu inflyatsiya darajasiga chiqib, undan chiqib ketmaslikka harakat qiladi. Bu yerda albatta kredit pul siyosati ham yotibdi. Bu yerda bu alohida juda katta mavzu. Bizda qanday bu kredit siyosati, kredit pul siyosati olib borilyapti va nima qilish kerak bu yerda? Buni hammasi aynan pulni iqtisodda o'sha pulning hajmi oshib ketishi natijasida ko'proq inflyatsion mana shu ta'sir bo'ladi iqtisodga. Mana shuni oldini olish asosiy maqsad, makroiqtisodiy maqsad. Chunki hammamizni xabarimiz bor, inflyatsiya oshib ketsa bu eng avvalo aynan kambag'al qatlamlarga yomon ta'sir etadi. Va umuman so'mda pulni saqlash umuman iqtisodiy tomondan hech qanday samaraga olib kelmaydi va iqtisodni dollarizatsiyasiga olib keladi. Menimcha sekin-sekin hukumat ham nima qilyapti, o'sha karantin choralarini yumshatish va olib tashlashga qadamlar tashlanyapti. Bu albatta alohida mavzu, nima bo'lyapti u yerda. Lekin menimcha yaxshi bo'ladi hammasi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Katta rahmat sizga, Bahrom Rajabov Toshkentdan biz bilan suhbatlashganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling, Ibrat aka, ishlaringizga omad. Rahmat sizga.